so'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqardan Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Xuanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etdi, kitob chopdi. Kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, ijod, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon, O'zbekiston, qadimiy diyor, bamisli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat tillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni, qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur.